xotira uyg'onsa, go'zaldir. Eshitirish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Assalomu alaykum. San'at deb atalmish hayratlari bisyor olamda o'zligini, iste'dodini namoyon qilaman deguvchilar bisyor. Biroq ularning barchasiga ham bunday sharaf nasib etavermaydi. Zero borlig'ida tug'ma iste'dodi bor va uni chin ma'noda ko'rsata olganlargina san'at sahnida o'zining muqim o'rniga ega bo'lish baxtiga muyassar bo'ladi. Va o'z ortidan yaxshi san'atkor, asl ijodkor degan nom qoldira oladi. Shunday baxtga musharraf bo'lganlar safida bugun yodga olajak hikoyamiz qahramoni ham bor. Yo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsin. Bosgan izlarni gül bulsun, bozgan izleriniz gül bulsun. Olmani nazili gidi kürna Bu durdona ashulani ko'plab buyuk san'atkorlar ijrosida eshitganmiz. Hozir yangrayotgan talqin esa o'sha ijrolar orasida eng sarasi deya e'tirof etilgan. Elimiz suyib ardoqlagan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mehri Abdullayeva ijodidan joy olgan barcha qo'shiqlar ham dilga yaqin va hamon qadri yuksaklarda. Ko'plab muxlislarimizning talab va istaklarini inobatga olib, bugun yodi ixlosmand ko'ngillarda umrbod yashab kelayotgan san'atkorni xotirlashni niyat qildik. Gulmidi ochilgan edi uncha umidim qayrilgan gulmidim ochilgan edi chaumidim qayrilgani va'dalar shundaymidi ya sevganmidi. 1913-yilda Namangan shahrida Xolboy ismli kosib xonadonida tug'ilgan bo'lg'usi xonanda onasi Xonbibi opadan tanovar ashulasini eshitganida uning ko'nglida dutor sozi va kuylashga mehri uyg'ongani rost. Mehrixonning bolaligi ikki to'lqin kurashib turgan paytlarga to'g'ri kelgani uchun maktabda o'qiy olmadi. Ayrim qarshiliklarga ham qaramay kuylash orzusidan kechmagan 14 yoshli Mehrixon opasi bilan Farg'onada ochilgan dastlabki xotin-qizlar klubi qoshidagi savodsizlikni tugatish kursida o'qish bilan birga shu yerdagi musiqa truppasiga ham qatnay boshlaydi. U yerda vodiyning keksa xonanda va sozandalaridan qo'shiq aytishni, dutor chalishni o'rgandi.
U oqshomlari teatr sahnasida mashq qilar. Kechalarni mutola bilan o'tkazar. Kunduzi esa tinimsiz izlanishlar. Aziz muxlislar, eshitirish tayyorlash asnosida oltin fondimizdan noyob yozuvlar topdim va ularni siz bilan baham ko'rsam, ayni muddao bo'lar deb o'yladim. O'tgan asrning 90-yillarida ustoz jurnalist Zulfiya Obidova Mehra Abdullayevaning hayot va ijodi haqida tayyorlagan eshitirishdagi san'atkor bilan bo'lgan suhbatdan ayrim yozuvlar bilan hikoyamizni davom ettirsak. Unda yoshlik yillari, qo'shiq o'rganib, kuylashga intilganlari haqida Mehra Abdullayevaning shunday so'zlari bor. San'atni yaxshi ko'rganligimdan o'sha mahalda biz jo'r turpaga kirib ketib, ishlab shu ashillalarni, laparlarni aytganmiz. O mahalda endi Qori Toshbayev Namanganda. Mana ham raiblar bor edi. Katta-katta eski hofiz artistlar bor edi. Shularning qo'lida ishlaganmiz. Shularning qo'lida tarbiya olganmiz. Shunda ko'p laparlarni, ashillalarni o'rgatishardi shu hofizlar. Shunda aytganmiz mana istak uyg'urcha ashillalarni. Birinchi boshlanish ashillam istak. Istagim o'sish. Shu istak ashillarni aytganman. Uyg'urcha. Har yon chamangul ochildi yashnab. Nerede bütün menmulak kuralay gözlen. Ahu dostlar, isteğim üsüş. İsteğim üsüş. Şu aşılalar yadımızda. Hatın kızlar ensemble var idi. Panım sarımsak ben onu başladı. Şu ensemble'de işlerdik, tutarçılar. Farg'ona kanalda yaxshi aşılalardan ünravan bulsun, mehnat ahli, tanavar, yo'l bo'lsin. Mana shunaqa ashillalarni uyg'urcha otish, olti kaptar, havoni tumanlari. Bu ashillalarni 50 yil bo'lsa ham meni esimdan chiqmaydi. Bu ashillalar meni bir-birda nonim. Menga shunday miyamga o'rnab qolganki, qaysi ashillarni aytib bersangiz, shuni aytib beraman. Ul ravon bo'lsinmi, mehnat ahlimi yoki boshqa ashillalardanmi? Quvon xalqimmi, yoki yo'l bo'lsinmi, yo tanavormi, qaysi birini loyiq ko'rsanglar, men aytib beraman. Ko'rurmiz u kanallar baxtimizdek ul ravon bo'lsin ey bu suvlar mard. Ligidan dong sochuchi bir nishon bo'lsin ey bu suvlar mard ligidan dong sochuchi bir nishon bo'lsin ey Ezilsin düşmanımız, öz kılmışıdan altıman bulsun ey. Bu sular merli giden dağın, saçı çiğe bir nişan bulsun ey. 1939-yil. Katta Farg'ona kanaliga birinchi ketmon urilib, umumxalq hashari boshlandi va unga san'atkorlar ham jalb etildilar. Kanal bo'ylab kuni bilan mikrofondan xush navolar taralib, odamlarni zavq shavq bilan ishlashga chorlardi. Tushlik va oqshom paytlarida o'yin-kulgi, kuy-qo'shiq, hazil-mutoyiba avjiga chiqardi. Shoirlar she'r yozishar, bastakorlar kuy to'qishar. Xonandalar esa ularni yod olib ulgurishmasdi. Quruvchilar Mehrixonning tanovorini nihoyatda sevardilar. Jon olguvchi tarona yangraganda atrof suv quygandek jim bo'lar.
san'atkor ovozi dutor tori birla yuraklarni chertardi go'yo. Omonyorga dilxiroj ulanar, qo'shiqlar qalblarga qanot bag'ishlar. Bundan ruhlangan kanalchilar bir kunda 3-4 norma bajarishardi. Bo'sh vaqtlarida san'atkorlar ular bilan tengma-teng kanal qazir edilar. Zero xonandaning ijodiy merosi gavhari bo'lmish adol tanovari esa milliy qo'shiqchiligimizning asl xazinasi bo'lib qoldi. Farg'ona xalqining eng sevgilik birinchi ashillasi bu. Bu ashilla endi tarixda qoladigan ashilla. 12 xil tanovar bor. 12 xil tanovarlarning ichida eng birinchi tanovar mana shu. Men adolatingman degan tanovar shu. Har kimni o'zini aytishi bor, har kimni o'zini xalqqa jam qilib yuragini aytgandan keyin xalqam yuragidan xursand bo'lganligidan yig'lavoradi odamlar. Tanovarni nech xilini aytganman? Jo'rog'on akaning tanovari bor. Amirjon aka aytgan tanovarlar endi yurakni ezadigan, yurakni o'rtaydigan ashillalar. Betakror ijro. Durdona asar. Milliy qo'shiqchilik san'atimizda bunday namunalar bisyor. Qaysiki ularning qadri asrdan asrlarga yuksalib, ijrodan ijroga sayqallanib, endilikda yosh iste'dodlarni asl san'atkor bo'lib shakllanishiga xizmat qilmoqda. So'zim avvalida bugungi eshitirishimizdan noyob ovozli yozuvlar o'rin olgan deb ta'kidlagan edim. Milliy teatr va kino san'atimizning yetuk ijodkori O'zbekiston xalq artisti Nabirahimov hayotlik chog'ida Mehri Abdullayevaning ijodi, ijrosini e'tirof etib aytgan samimiy so'zlari fikrimiz dalilidir. Azaldan xalq qo'shiqqa, musiqaga o'rgangan. Yaxshi kunlarda ham, yomon kunlarda ham musiqa har vaqt yordam bergan, ko'nglini ochgan. Xafagarchiligini yoygan, xususan o'zbek xalqi qo'shiqqa, yallaga, musiqaga astoydil joni bilan berilgan millatlardan biri hisoblanadi. Ayol ijrochilari haqida gaplashar ekanmiz. Lutfxonaga Sarimsoqovani tilga olmasdan o'tolmayman. U kishini yallasi, Halimaxonni O'zbekiston bulbuli degan san'atkorligi, ijrochiligi, raqsda eng oldingi Makaravaxonni eslamasdan o'tolmayman. Chunki u kishini
tanavarga raqsga tushganda bütün tomoshabin harakatga kelib raqsga tushar. Habiba Oxuna ijrochiligi. Lekin bu ayollar san'atkorlar ichida eng meni shu hurmatlisi, o'zini odamiyligi bilan, xushchaqchaqligi bilan menda ta'sir qoldirib kelayotgan respublikada xizmat ko'rsatgan artistka Mehrixon Abdullayeva. Ashulachini, kuychini, san'atkorni ijro etgan qo'shig'i, yallasi, cholg'usi kishiga ta'sirchan bo'lish kerak. Buning uchun albatta u san'atkor izlanishda bo'lish kerak. Odamlarga yoqadigan narsalarni aytish kerak. Mehrixon shunaqa san'atkorki, qidiradi, izlaydi, topadi. Avval o'zi sekin-g'ingillab aytadi. Uni o'rtoqlari bilan eshitishga muyassar bo'ladi. Ustozlari, oshnalari ma'qullagandan keyin undan so'ng xalqqa shu qo'shiqda aytib beradi. Mehrixon aytganda tomosha zali zilzilaga keladi. Radio eshituvchilar ham rohat qiladi. San'atning keng va cheksiz sahnada munosib tura bilish, o'z ijodi bilan nainki muxlislari, balki san'atning turfa yo'nalishlarida yetuk bo'lgan insonlar e'tiborini qozonish bu sharafdir. Mehr Abdullayeva go'zal ovozi, dilbar ijrolari bilan bunday sharafga sazovor bo'lgan edi. Shu bois ham uning tan olingan san'ati bugun yosh avlod uchun haqiqiy ibrat maktabidir. Mehr Abdullayeva hayot chog'i bergan intervyusida ustozlardan o'rganib kuylagan bu qo'shiqlarimizni yoshlar ham aytsa, shu an'anani davom ettirishsa, biz faqat xursand bo'lamiz deya jumladan shunday degan edi. Yoshlarimiz biz aytgan ashulalar ko'proq aytsa, bizni eslab kelsa, shu ashulalarni o'rgatsak yoshlarga, ovozlik qizlarimizga essak biz ham xursand bo'lardik yoshlarimiz aytsa. Tablan turaman nohor nashda, nohor nashda. Yerta bilan turaman nohor nashda, nohor nashda. O'ng qo'limda igna yo'q, tizamda kashta, moya tizamda kashta. Boring ayting o'sha yot, qalam qoshga, qalam qoshga. Qolaveradi, kelaveradi, va'dasi boshqa, va'dasi boshqa. Endi osiyomman, ko'zi xumori, jilva bilan menga qarang, opani yorman, ay jonajon. Ha, milliy san'atimiz naqadar boy va betakror. Asrlar osha bizgacha asl ko'rkini yo'qotmay yetib kelgan bunday noyob ijrolar uchun o'z umri jonini san'atga bag'ishlab yashagan Mehr Abdullayeva kabi yetuk ijodkorlardan biz umrbod minnatdor bo'lamiz. Zero ulardan meros qolgan bebaho qo'shiqlar hamisha shinavanda xalqimizning ko'ngil hamrohidir. Siz xotira uyg'onsa go'zaldir eshitirishini tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Xotira uyg'onsa go'zaldir.